Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizda joriy yil boshidan buyon 7681 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan bo'lib, ular oqibatida 1964 kishi hayotdan ko'z yumgan. Yana 6886 kishi esa turli darajadagi tan jarohatlarini olgan. Afsuski avariyalar oqibatida vafot etganlar soni hamon yuqoriligicha qolmoqda va bu hol jamoatchilikni xavotirga solmoqda. Xo'sh, yo'l transport hodisalari soni ortishiga nima sabab bo'lmoqda? Muxbirimiz Doston Ismoilov mazkur mavzuda tahliliy lavha tayyorladi. Biz Paxtakor futbol stadionidamiz va meni ortimdagi mana bu uchta sektorga 2000 ta tomoshabin sig'adi. Respublikamizda 10 oy ichida sodir bo'lgan avtohalokatlar natijasida esa 2000 ga yaqin inson halok bo'ldi. Tasavvur qilyapsizmi? 2000 ga yaqin. So'nggi vaqtlarda inson o'limi bilan bog'liq avtohalokatlar soni sezilarli darajada oshdi. Bunga yaqqol misol qilib, Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanidagi katta tezlik natijasida 7 kishining bevaqt o'limiga sabab bo'lgan avtohalokat, Farg'ona viloyati Yozyovondagi 6 nafar insonni hayotdan olib ketgan baxtsiz hodisa yoki Amudaryo tumanidagi Cobalt, Nexia va Damas o'zaro to'qnashib, yana 6 kishini nobud qilgan avtoavariya. Bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin. Faqat Nazokat opamiz bilan Nazokat opamizning kelini, shu Nazokat opamizning o'z farzandi bilan shu Dildora opamiz shu voqea joyida. Bu kabi yo'l transport hodisalarining ortib borayotganiga qanday omillar sabab? Yo'l harakatini tashkil etish va yo'llardagi nosozliklar sababli 1782 ta piyodalar o'tish yo'laklari yo'qligi sababli belgilanmagan joydan o'tish 1705 ta belgilangan tezlikka rioya qilmaslik 1221 ta qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketish 683 ta piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodani urib yuborish 584 ta holatni tashkil etgan. Mutaxassis bizga aniq raqam va konkret sabablarni sanab o'tdi, lekin masalaning boshqa tomoni ham bor. Biz mavzu yuzasidan jamoatchilikning bir qator faol vakillari bilan suhbatlashdik. Xorij amaliyoti bilan solishtirib chiqqanda bizda yaqqol ko'rinadiki, haydovchilarni tayyorlash masalasi bizda juda ham oqsoq, ham korrupsiyalashib ketgan. Ham juda ham nima deydi e'tiborga yo bir yangicha yondashuvlarga ham muhtoj deb hisoblayman va bizda shunaqa tasavvur borki, shu haydovchilik guvohnomasini olish uchun o'qishga kirganda hammasi haydovchilik guvohnomasi olib chiqadi. Bu yerga faqatgina o'sha innovatsion o'qishlarni metodlar kirib qo'yishni o'zi yetmaydi. Gap unda emas. Imtihon jarayonlarini qat'iylashtirish. Ya'ni hech kim shunchaki tanish bilish bo'lganligi uchun o'tib keta olmasin u yerdan. Shunaqa qilish kerakki, mashina minish bizni xalqimiz uchun avtoritet hisoblanmasin-da. Vaqt tejash uchun bir vosita sifatida saqlanib qolsin. O'limga olib borayotgan odam u haydovchi. Kamdan-kam holatlarda kutilmagan boshqa vaziyat bo'lishi mumkin. Avtomobilda o'zida nimadir kamchilik bor. Lekin bilib turib shunga sabab bo'layotganlar bu haydovchi fuqarolar o'zlari. Kimdir o'sha ongli ravishda bunga to'g'ri yondashadi, o'zini saqlab qoladi. A kimdirlar o'pkasi yo'q. Mana misol uchun o'sha yerda piyodalar o'tish yo'li bor-a? Lekin bu yerdan ham odam o'tadi. Bo'lmasa chiziq tortiq. Ana yerdan ham o'tadi xohlagan. Ikkala tarafdan bundan xulosa qilish kerak. Respublikamizning hududlari kesimida so'nggi 10 oy ichida eng ko'p sodir etilgan yo'l transport hodisalari Farg'ona va Toshkent viloyatlariga to'g'ri keladi. Modomiki o'lim ko'rsatkichlarini kamaytira olmas ekanmiz, balkim o'ta jiddiy choralar qo'llash vaqti kelgandir. Javobgarlikni faqatgina o'sha jarimalarni ko'paytirish orqali emas, atayin buzyaptimi o'sha qoidani? Unaqa fuqarolar, demak, jamiyat uchun atrofni juda ham xavfli va eng maqbul yo'l ular ma'lum muddatga haydovchilik huquqidan mahrum qilish emas, balki umuman butun umrga haydovchilikdan mahrum qilish. Bu ishni eplay olmaydi degan bir bahoni ham beraverish kerak ochig'i. Misol uchun avariya bo'lib, boshqa bo'lib odam urib, ezib o'tib ketgan odam yana mashina minishga haqqi yo'q deb hisoblayman. Biz kun sayin katta muammoga aylanib borayotgan mavzu yuzasidan kichik mulohaza qildik xolos. Yuqoridagi ko'ngilsizliklarni oldini olishga har birimiz mas'ulmiz. Qoidalarga amal qiling. Yo'l xatoni kechirmaydi. Doston Ismoilov, Abdulloh Hasanov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.